bugun ijtimoiy tarmoqlarning rivojlanishi so'z erkinligi jamoatchilik nazoratiga keng yo'l ochib berilgani bois el nazarida bo'lgan insonlarning xatti harakatlariga turli xil munosabatlar bildirilmoqda albatta har kimning o'z fikri dunyoqarashi bor lekin har bir inson jamiyatga naf keltirish uchun o'zi to'g'ri deb bilgan yo'ldan borsa adashmaydi mahalla hasharida ishtirok etgan farg'ona viloyati qo'qon shahar hokimining devor va daraxtlarni oqlayotgani haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlar tarqalgan edi kuni kecha esa mahallalarning birida qurilayotgan uyda g'isht terib milliy qadriyatlarimizdan bo'lgan hasharning ahamiyati haqida muxbirimizga intervyu berdi baxmalbob ko'chasiga qarashli 57 xonadonda yashovchi hasanjon soliyevning bizga ma'lum qilishicha uning oilasi ijtimoiy ro'yxatga kiritilib xonadoni homiylar hisobidan qayta qurib berilyapti oilamizda 4 nafar bo'lib men, ayolim va ikki farzandim bor edi qishni qirovli kunlarda qiynalganimizdan ta'minlash uchun imkonimiz yo'q edi tomimizdan chayka o'tib devorlarimiz yoralardi <laughs> ushbu obyekt shundoq yo'l yoqasiga tutashgan shundanmi kunda kunora bu yerdan o'tadigan mas'ullar ko'p bu esa qurilish ishlarining yanada jonlanishiga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi mana hozirgi kunda bu xonadonni ish bilan band qildik mana akani hozir bitta bozorga qorovullikka o'g'illarini o'zlari bilan gaplashgan vaqtda haydovchilikka o'qishish istagi bo'ldi hozirgi kunda haydovchilikka o'qishyapti qizlarini chevarga shogird qilib berdik ayollarini obodonlashtirishga ishga joyladik hokimning o'zi usta quruvchilarga hamdalda ham ko'mak bo'lyapti kuzatayotganingizdek qurilishda eng nozik nuqta g'ish terayotgan hokimning ustachilikdan ham xabari borga o'xshaydi har bir ishimizda bugungi islohotlarimizning eng asosiy mazmun mohiyati har bir ishga mehr berish va unga o'zini shaxsiy namunasini ko'rsatish ya'ni har bir rahbar o'zidan o'tkazgan holdagini bir masalani yechimini oxirigacha yetkazish ilgarigi qadriyatlarimiz hashar bilan yordam berish odamlarga kuch quvvat bergan o'zini yalg'iz emasligi o'zini har bitta masalasida unga ko'makdosh borligini his qildirish bu eng asosiy narsa birinchi sektor rahbari bunday ishlar ko'lami va qamrovini yanada <yarlasana> jonlantirish uchun mahallabay tizimi shuningdek maqsadli hamkorlikni kuchaytirishni nazarda tutdi shahrimizda ehtiyojmand kam ta'minlangan temir daftarda ayollar daftarida yoshlar daftarida bo'lgan besh yuz ellik to'rtta xonadon uy joy ta'miriga muhtoj biz mana shunga barcha homiylarni barcha mana shu yetakchi korxona tashkilot qolaversa mana shunga mas'ul bo'lgan uh, fuqarolarni takliflarini o'rganib ularni imkoniyatlarini o'rganib hozir mana shu ishni işte, jarayonni boshlaganmiz uh, bizni maqsadimiz mana shu bir oy ichida mana shu uy joy ta'mirlarini uh, bekitish bu kun mirzohidjon ismoilov zafarjon jarqinov farg'ona